I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Hold on and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day. Hush now. Saat apa kiyindi? Amin. Pantolonlarım kutlu olsun. Yaşlarım bahtlı olsun. Hani yaşlımsa dayanmışsa yine bir gece soracak. Şükür şükür yaxshi. Yaxshimisizlar, salomat bo'lsin. Qutlu bo'lsin hammamizga. Yoshlar baxtli bo'lsin. Çay koyup içebiliriz. Arqayın uzatışıp, serin konuşup. Mana bu yoqda joy bor, o'tir. Bu zalda o'tirma. Shisha var, shisha. Ne açıldı ya? Tamam. Bular mendan ko'rdi zaten. Bular mendan var mendan. Bular necha yil bo'ldi? Bir yil bo'ldimi? Bir yil bo'ldi soch qo'ygan. Unga o'tib Bu hafta bitti. Bu hafta bitti. Salatda ko'proq beradi anna. Nasıl? Annesi çıkmadı. Alo. Ha. Betla turibdi. Ha. Anatoliyga turaman. Ha, sağlık olsun ağzına. Bana bugün 2 yaşlı başlangıç günden başladı saatida ertalabdan nasib bo'lsa bugungi to'yda ham yaxshi o'tkazaylik. 2 yoshdan sog'liqli bo'lsin. O'g'il qizi ko'p bo'lsin. Oqshomda to'yda ham yaxshi o'tkazaylik. Mana bir-birimizga kelganda shu to'y deb yaxshi kunlar deb qatnashaylik. Nasib bo'lsa to'y yaxshi kunlarda tushib chiqaylik. Qani Yine. Tamam. Serdar, Sadattını övelim dayanmış. Ayam taşı oldu mu? Ayam. Ağız onda. O da ben ablam bir kişi ayrıca yakın kal. Ayıp sayfada. Açmışsın. Ağız var mı? Sağlık olsun. Umarım keyfim baxtlı olsun da. El otası, şuların baxtı, quvant, nasip bo'lsa. To'y üstüga to'y bo'lib qatnashib turadi. Pardon. To'ylar mübarek olsun. Yaşlar baxtlı olsun. Benim işkence var herkes. Sizin kameranız açılgan yo'q, Gula, sizin kameranız açılgan yo'q. Kameraga jo'natsin, men aslida havo sizga qap-qora yotibdi, quloq osdim. Bosing shuning uchun kameraga. Men kamerani oldiga olib boraman, duo beramiz. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Mayli. Kamera açılgan qilaylik-da. Babasi duo beradi, Hava, siz bering endi. Aha. Size dua bering. Size dua bering. Yaşlar baxtlı bo'lsin. Dasturxonlar hamma shunday ochiq bo'lsin. Yaxshi kunlarda qatnashma hammamizga nasib qilsin. Ava, hamisha to'ydan bo'lsin. Sog' omon ketma, sog' omon yana mamlakatimizga qaytma hammamizga nasib qilsin. Aytganingiz eng yomon kunlarimiz shunday bo'lsin. Dasturxonamiz ham ochiq bo'lsin shunday. Nasib bo'lsa. Jiza ayting siz ham. Jiza ayting. Qo'shnilarman, qo'shnilar umrlaring uzoq bo'lsin. To'yda sog' salomat tarqatinglar. Mayli, mayli. Mayli, aytganingiz kelsin, nasib bo'lsa. Mayli. Mayli. Mayli, sizga to'ylar qilib bo'lsin sizga ham. Nasib bo'lsa, aytganlaringiz kelsin. Marak boshqa. Atrof ko'rasiz. Endi biz uyga boramiz, uydan so'ng. Mayli. Mayli, mayli. Nima bo'lgan hozir uyga boramiz? Mamalar da keldi. Ha, mamalar bormi hamma? Yo'q. Jizim bormaydi, ichiga chiqmaydi. Do'stlar, qani. Tamam da tort kesek. Var vardı vardı. Bir daha düşünelim, ne yapacağız? Bir de satma. Ben de müzik atayım ama. Hallerin götürerek de şu olsun. Niye falan? İlk ben şunlara karana Qarab kesib turganda. Tamam. Alo. Alo. Aldı ama. Nasıl olsa O'pka mashina ham kelin bilan baxtli bo'lib ketsin. To'ylarni ham sog'lom o'tkazib olaylik-da. Nasib qilsa. Borish kelish ham o'sha qatnashish kerak. Ol. Kecha bir o'zim bir o'zim gapirdim, bir o'zim Uchlar. Nima qildi? Nima o'zi? Sen ham aytchi, do'stim. Degan sesi eshitilgan jo'ga. Qatira, qatira. Do'stim, bizda baxtimiz nasib qilsa eng yomon kunlarni Birinchisi. Konstantin bir gaplasharsiz. O'ktam, Gulnora, baxtli bo'linglar. Eng yomon kuningizlar shundoq bo'lsin. Alo. Chichasi gaplashasiz unda, ha? Azg'irimiz bozilmasin. Ikkinchi Ha? Baktım. Aslan, sen ne sattın? Hı? O derece. Sen sap koydun. Olmadı. Men Gulnaraga bir to'st aytayın, niyatlarimni aytayın. Аңызлар, nasip bo'lsa Gulnara qizimiz ham oy baxtili, oltin taxtili qiz bo'lsin, oyoqlari tushumli bo'lsin, topganlari to'yga ketsin, nasip bo'lsa kissalari to'la pul bo'lsin, qurganlari to'la mol bo'lsin, qurganlari uy bo'lsin, qilganlari to'y bo'lsin, nasib bo'lsa minganlari toza mashinalar bo'lib, nasib bo'lsa musofir elda ishlab olgan oyliqlarimizning barakasini ko'rib, mamlakatimizda bereketli maşgalalar bo'lsin, nasip bo'lsa, аңызлар. Sizlar esa yemadingmi? O'tsangiz bro. Kechgacha 8 soatlarim bor. Ha? Hele bir samsama bir tat atıştı. Öter öter. Kettiler da endi ha. Bulaz man şuradan. Evet, var var. Şirka ki. O'tirdi. Istakan uzatılır, bacalar acılar. Istakan oradan. Oy, Tamam, sizlar bana oturun. İçmezse mi? Yok. Bunlar içmez başkası. Kameraçılar. Kameraçılar yaxşı mı? Samet'in aka onda yoshlarni juvarib o'tiraveramiz, ular adim durumda qolaversinlar, kirib o'yin qilsamiz, ular tayyorlangancha biz o'tiraveramiz chiqqancha. Ular kirib, ular kirib, bizlar syomkasini zatini qiladi. Shu yerdami? Ha, shu yerda. Keyin odasidan olib chiqadi seronni. Direkt chiqib aytmasin. Ha, Hayır bu. Şirka, sen nereye konuşuyorsun? Nima deyapsan? Kechasi pitsa zakaz qiladimi? Bilmem. Olmaz. Sen birinchi kiydir havo. Kuyovning choponini kiydir. Men ham oshnalarga berayin. To'ydan to'piqcha deydi. Qismamizlar. Shuni olay bizga. Şunu sen birebir ya. Ha, o'chib turing. Kameraga. Ay, bo'lmaydi. Kamera. Ham bu qo'lni baylab turing. Qo'lda ulab qo'ysa yetadi. Tamam. Qattiq baylaymi? Qattiq. Juda qattiq baylaymi? Qattiq. Qani? Teşekkür ederim. Chimqirib kelamiz, so'ngra birinchi qizimizning ishlarini ko'rkazman birinchi kuyovimizga. Ko'rkazmaymizda, ko'rkazamiz. Kuyovimizni ishlayman, kelinimizni ishlayman. Qiz ishlay, oynada ko'rinib. Qani ukam qara, qani sen ham? Oynani bering-da. Oyna bermaymiz. Kuyovga oynani bermak uchun oynaning haqqini berish kerak. Ayna qizni ko'rsatib turibdi lekin. Kuyovni ko'rkazgan yo'q de. Olaymi o'zim? Hali ham ko'rsatib turaversinmi? Oshnasi ko'rkazib kelsin. Hozir ko'rkazamiz. Kuyovga ham qarabdi, oynani kuyovga. Qani, bizim qizimiz ushlaymi-kan? Endi ikkovini bilan ko'rkazing Sadat opa. Qani endi men. Ay, kuyovim ushlaydi. Qizimiz ham tatlimiz, qizimiz ham ushlaydi, kuyovimiz ham ushlaydi. Baxtli taxtli bo'lsin, nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. Men ham bo'lsam ikkovini bir qo'shib qo'yin, igna bilan hamisha qo'shilib yursin, jetalashib. Bismillahirrohmanirrohim. Ha, ayna kirib ketsam baqirib yurmaysan, o'tdam. Eming ishi bo'lsin. Bizdan kelmagan bu, qarilardan kelgan em. Tuka ayna to'xtab qoldi endi Gulnaraning ostida. Endi nima qilayin? Ketmayapti. Baxtli bo'lar. Nasib bo'lsa qo'sha qarab yuringlar. Hamisha jetalashib. Sendan jibday bo'lishsin. Asal Chimildiqlarimizni ham tutaylik. Asosda shaxsi. Mana Sadat opa. Oshnalar tovang'iz endi kelin bilan kuyovni ham. Yo'q. Oshnalar tovang'iz. Qolib ketdi mana bizda chimildiqdan ichida. Muhtam kerakmiz bizga. Olib qolavering ikkovini ham unda. Qolaversin unda shurda ikkovini ham. Olib qolamiz. Qolasimi O'ktam? Qolmay yurganday sirab berdi. O'ktam qolasimi? Qulog'im jabib ketdi nega? Qolaveradi bizda. Qolmasin, ha. Hammasi, hammasi. Mayli, mayli oshnalarga bering unda. Baxtli bo'lib, to'proqday singib, toshday qotib, nasib qilsa baxtlarni quvonib yurakda. Kuyov bir birinchi mashinami? Sen birinchi. Sen bilasan, sen. Nima bak bir Bak. Sayfada Yaklaşık. Eshikdan bular tarafida. Erdoğan Park'ta dur. Ha? Erdoğan Park. Erdoğan Park'ta değil. Bugün bo'laling shod bugun, qayg'ini yad edeling bo'ling shodiyan. Tant edin qaldırıp elleri, qayradıp dilleri aydın maytalin. Üstün daşında her kim, bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, şadiyan sağlar çalıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün başında her kim, bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen çıkyan kıyıp baralıyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, gireliyor toy mekana. Toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy, el ele verip ele gel bilece balık vuralı. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık vuralı. Vay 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 vay. Gelin Doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Gelin doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Toýlar bizde dabara, ýazdan gyşdan bahara. Açyp törden saçagy, pişmesi jitejeli. Toýlar bizde dabara, ýazdan gyşdan bahara. Açyp törden saçagy, pişmesi jitejeli. Gelin doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Gelin doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Batly ýaňlanyp aýdymlar, surnaýlar hem deprekler. Şykyr şykyr bilezikler, tans edip oglan gyzlar. Batly ýaňlanyp aýdymlar, surnaýlar hem deprekler. Şykyra şykyra bilezikler, tans edýän oglan gyzlar. Gelin doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Gelin doganlar toýmada, bagtdan doly öýmüze. Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Dabara ha dabara, bu gün bizde dabara. Her gün toý, her gün baýram, gelin bu gün açara. Dabara ha dabara, bu gün bizde dabara. Toý toý baýrama, gelin bu gün açara. Tüweleme ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Göz degmesin ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Dabara ha dabara, bu gün bizde dabara. Her gün toý, her gün baýram, gelin bu gün açara. Dabara ha dabara, bu gün bizde dabara. Toý toý baýrama, gelin bu gün açara. Tüweleme ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Göz degmesin ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Göz degmesin ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Tüweleme ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Göz degmesin ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Tüweleme ýaşlara, belent bolsun başlary. Ekiz ogul gyzlardan dolup dursun daşlary. Bagt dileýän ýaşlara. Söýgülim maňa seret, ömrüme sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Bugün canım göwnüm gülli sen bilen. Dünyam doly şirin aýdym heň bilen. Duýan senem bagtladyňmy men bilen. Bu durmuşy bileje ýöräli söýgi ýol bilen. Söýgülüm maňa seret, ömrüme sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Gözlerime gel seret, bu ýüregime diňe sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Seret, sen gerek. Öwrülüňini meň üçin ýakyn adama. Nirde bolsam sen düşersiň ýadyma. Sen diňe melhemim, gaýgym derdime. Gysganma ýylanaýyn seniň söýgi oduňa. Söýgülüm maňa seret, ömrüme sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Gözlerime gel seret, bu ýüregime diňe sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Söýgülüm maňa seret, ömrüme sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Gözlerime gel seret, bu ýüregime diňe sen gerek. Söýgü ody döret, eret meni ýene. Söýgülüm maňa seret. There's no need to be afraid. Izlashlaring, pinhon izlashlaring, pinhon izlashlaring. Uchrashish, ayrilish ko'p. Umr yo'l, qayrilish ko'p. Uchrashish, ayrilish ko'p. Unutish, aytish ko'rishlaring, o'sha kulishlaring, holim so'rashlaring. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sizsiz qarashlaring, pinhon izlashlaring, pinhon izlashlaring. Sening yurishlaring, sening kulishlaring. Va'dalar berib, ko'nglimda yerim, kelaman deding qachon? Qishda bahoring, vafoli yoring, bo'laman deding qachon? Va'dalar berib, ko'nglimda yerim, kelaman deding qachon? Qishda bahoring, vafoli yoring, bo'laman deding qachon? Bugun oxirga sen bilan birga qolaman deding qachon? Umrlar o'tar, qalbimga o'tlar solaman deding qachon? 1 2 3. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamon chog'idir umr daftarin. Bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaklaringiz bilan san'atkorlarimizning ajoyib yor-yor sadosi ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Osmondagi yulduzday, qoshi qorong'izday, dili oydin yulduzday kelin keldi yor-yor. Kuyov ko'ra bilsangiz, beklar beki yor-yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor-yor. Xush kelibsizlar kelin-kuyovlarimiz davramizga. Aziz do'stlar, mana shu o'rtadagilar ikki chekkaga tursalaringiz, yigitlar. Kelin-kuyovlarimizga ko'rinib tursin. Rahmat. Azizlar, an'anamizga ko'ra to'yimizni kelin salomi bilan boshlaymiz, yigitlar. Rahmat. весне не быть, Джана моя. Но позволь себя любить, моя Джана. О, позволь тебя любить, Джана. Ты яркий свет моей жизни, ты цветок мой капризный, ангел мой неземной. Ты так грешна и грешна, поцелуями нежно осыплю тебя. Если бы ты знала, как ты мне нужна. Птицам без тебя не петь, Джана моя. Солнцу без тебя не греть, Джана моя. Без тебя весне не быть, Джана моя. Но позволь себя любить, моя Джана. Но позволь тебя любить. Baxtli bo'ling yoshlar va hurmatli kuyovlarimizni o'zlarining bezatilgan stol atrofiga kuzatib qo'yamiz. Tashna qalblar zavqqa to'lib qora ko'zlar cho'g' bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zal dam bilan qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Ko'ytan tog'ning tog'laridan, olma norli bog'laridan, chaman-chaman gullari-yu pok yurakli tillaridan salom aylar siz do'stlarga biz san'atkor tillaridan. Alpomishning dastoni, Go'ro'g'lining makoni, Maxtumquli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Bo'riyevlar hamda Erdanayevlar oilasini hurmat ila izzat qilib, qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Hurmatli mehmonlarimiz, ko'rib turganimizday bugun ikkala oilada, ikkala xonadonda ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi kelin-kuyovlar O'ktamjon ukamiz bilan Gulnora kelinimiz. Kelin-kuyovlar, fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan, to'yimizda qatnashayotgan mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmayotgan Turkmanistondagi barcha qavm va qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizda Alloh madadkor bo'lsin. Lalabingizdan kulgu, gul-gul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deymizda. Bugungi yoshlarimizning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmonlari, O'ktamjonning otalari, Panja akamizning do'stlari, oshnalari, Rustam bobosi, Toshpo'lat bobosi hamda Xalmurod bobosini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etsak. Qani marhamat, bobolari kelib to'yimizni bir yaxshilab ochib boshlab bersinlarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz qarindoshlar, xush kelibsizlar. Mana bugun Panja oshnamizning xonadonida to'y, shodlik, quvonch. Mana bugun O'ktam nevaramiz Gulnora kelinlarimizning baxt va sog'lik kechalari. Yoshlarimizni tabriklaymiz. Xush yoqarisin. Baxtli, taxtli, omadli, ko'p-ko'p farzandli bo'lishsin. Nasib qilsa kelajakda ular axtiq, sog'liq, yovliq qilsinki, oshnamiz bilan Gulshod kelinimiz ularni tizzasida o'ynatsin, katta qilsin. Aziz do'stlar, to'yimizni ochib berishdan oldin mana shu ikki shogirdim bilan birga keldim. Bular she'r aytib beradi. Assalomu alaykum uzakdan ve yakından kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun Panja oshnamizning uyida katta to'y tantana. Mana Turkiyada bo'lsa ham uning sayyoraga ketadi. Nasib bo'lsa mana bu ikki yoshim baxtli bo'lsin. Ulu qizi ko'p bo'lsin. Kelajakda mamlakatimizga bir xayrli oila bo'lsin. Ulu qizlari ko'p bo'lsin. Hava to'yni ochiq deb e'lon qilamiz. Men yana ham tog'asiga beray. Assalomu alaykum aziz uzoqdan yaqindan mehmonlar. Mana bugun nevaramizning to'yi ekan. Nevara, hazırlar, qo'sha karimlar baxtli bo'linglar. Nasib qilsa to'ylarini to'ylab olishsin. To'y ochiq. Qani bir qarsaklar bo'lsin. Bor bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Ey rahmat. Babajonlari sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar deb aziz do'stlar, bobolari aytganday, bugun 2022-yilning 16 oktyabr kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida bo'layotgan O'ktamjon bilan Gulnoraxonning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz hamda kelin-kuyovlarimizga o'tirishga ruxsat etamiz. Marhamat, o'tiringizlar. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring. Qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring deb aziz do'stlar, barchalaringizga yana bir bora to'yimizga xush kelibsizlar deya yoqimli ishtaha tilaymiz. Hamda bugun sizlar uchun mana elimizga, xalqimizga o'zining xushovoz ovozi bilan xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Bobomurod Ereshev o'zining ijodiy guruhi bilan to'yimizga tashrif buyurgan. Albatta Bobomurodjon sizlar uchun xizmat qiladi. Shuning bilan birgalikda yana ham bugungi to'yimiz mehmoni bizning sevimli san'atkor ukamiz Serdar Musurmonqulovga ijozatingiz bilan navbatni yo'llaymiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan og'ayin qarindoshlar. Mana bugun Bo'riyevlar oilasida katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababchisi akamiz O'ktam aka. To'ylar muborak bo'lsin. Qo'shiqlar to'rtchi qo'shig'imiz bor. Bugün yıl Gökhan Çiçeğimiz doğum günü. Şu Gökhan Çiçeğimize bağışlar bir qo'shiq. Dilda şadlik qalbimiz bugün, to'y bayram dasturxon bugün. Dilda şadlik qalbimiz bugün, to'y bayram dasturxon bugün. Senajon Rahmonova sog' bo'ling, bundan ham baland azizlarim. Shunday topinglarki, topgan baxtingiz faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin. Shunday ekan, aziz do'stlarim, qo'shiq navbatini Bobomurod Ergashevga yo'llaymizda barcha to'yimizga qatnashayotgan mehmon va mezbonlarni keng davramizga o'yinga taklif etmoqchimiz. Yangrasa qo'shiqlar, o'ynasa do'stlar, sevgidan urgan yuraklar jo'shar. Oh, qanday chiroyli, oh, qanday go'zal. Kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar. Marhamat, Bobomurod navbat sizga. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, eldoshlar, hammangizlar xush kelibsizlar. Hammamizga to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilab qo'yamiz. Shirin shakar farzandlar tilab qo'yamiz. Marhamat azizlar, qo'shiqlar sizlar uchun davom etadi. Hammalarimizga yoqimli ishtaha, yaxshigina kayfiyat, yaxshilar dam olinglar, yoshlar baxtli bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Kuyib ketdi dedilar, chidolmadi sinib ketdi dedilar, otashlarda yonib ketdi dedilar, o'z o'zidan qolib ketdi dedilar, yomg'irdayin kelib ketdi dedilar, quyosh chiqib qurib ketdi dedilar, yomg'irdayin kelib ketdi dedilar, quyosh chiqib qurib ketdi dedilar. Biz Alloh deb hali aytganimiz yo'q, yashayapmiz shukur singanimiz yo'q. Biz Alloh deb hali aytganimiz yo'q, yashayapmiz shukur singanimiz yo'q. Demişler desinler, derler har zaman, g'iybat ayib, yolg'on gunoh bilgin ey inson. Demişler desinler, derler har zamon, g'iybat ayib, yolg'on gunoh bilgin ey inson. Eslaganga aytib qo'ying, qilmasin gumon. Eslaganga aytib qo'ying, qilmasin gumon. Biz Alloh deb hali aytganimiz yo'q, yashayapmiz shukur singanimiz yo'q. Biz Alloh deb hali aytganimiz yo'q, yashayapmiz shukur singanimiz yo'q. Yashayapmiz shukur, singanimiz yo'q. Yashayapmiz shukur, singanimiz yo'q. Yana chiroyli qo'shiqlar davom ettiramiz. Qadrdon do'stlarimiz uchun marhamat. Yakasına davruş yar, cehek çekip lebabıma. Gün bilen son salamlaş yar, kışkındaki lebabıma. Eşkurları gülabısı sabası, o kuşkalı limanıma. Hayırlıdır ter sabası, o kuşkalı limanıma. Sen coş ilhamını çaldırdın, şındani, şındani. Yalandı hamoni, gelirsin devama. Yalandı şındani, gelirsin devama. Gülümsirap qo'ydim jannat xaridora. Durkumlaya cevher sar qo'ydim jannat xaridora, ey xaridora, xaridora. Jahan aşık şul diyara, şilbe bakri levağıma. Dünyam aşık şul diyara, güldük bakri levağıma. Ey arasasın lebye kadir, ama derya hizreti boyum. Ey gelinler dostlarım, mehman olun levağıma, mehman olun levağıma. Mehman olun levağıma. Ana endi salgina sho'xroq qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Yuragida o'ti bor yigitlar, qizlar bemalol davraga marhamat. Erkam seni erkalayın, qochmagin. Sevilsan ki sirlaring ko'p ochmagin. Erkam seni erkalayın, qochmagin. Sevilsan ki sirlaring ko'p ochmagin. Jumla bilan boqishlaring jonim oldi, jon oldi. Kulib kibrik qoqishlaring yuragimga o't soldi. Qizg'aldoq kelindi, yor jonim sevindi. Komila qiz komila, dil fig'onim sevindi. Qizg'aldoq kelindi, yor jonim sevindi. Komila qiz komila, dil fig'onim sevindi. Erkam seni erkalayıp qochmagin. Sevilsan ki sirlaringni ko'p ochmagin. Erkam seni erkalayıp qochmagin. Sevilsan ki sirlaringni ko'p ochmagin. Binafshadek sevgin, yaragansan mehrdan. Qo'shilibsan kechikdin, ranjimagin o'zimdan. Qizg'aldoq kelindi, yor jonim sevindi. Komila qiz komila, dil fig'onim sevindi. Qizg'aldoq kelindi, yor jonim sevindi. Komila qiz komila, dil fig'onim sevindi. Aslan! Hey hey hey! Yar canım sevindi, Kamila kız Kamila, dil fig'onim sevindi. Qizg'aldoq kelindi, yar canım sevindi. Kamila kız Kamila, dil fig'onim sevindi. seni bahorlar. Herkeseler dilda kumarlar. Atrof bo'lsin doim bahorlar. Seni shunday suysam parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor, parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor, parizor. Parizor, parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor, parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor, parizor. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim parizor, parizor. Xorazmcha qo'shiqlar davom etadi, marhamat. Keling kuyovimiz birgalikda hammamiz javlaga marhamat. Hey! Hey! Yaşa, yaşa! Kumdan kuyan izi var, bir mayla bir izi var. Allah. Всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Кайфуем. Barakalla. Rahmat san'atkorlar, rahmat mana shu davramizni to'ldirib o'ynab turgan aziz mehmonlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Iloyo qo'llaringiz dard ko'rmasin. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb ul Rasuldir Muhammad. Ikki yoshga, ikki gulga, ikki dilga oltin baxt. Biz tilaymiz Allohdan mangu bitmas muhabbat. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin. Azizlar, albatta har bir inson dunyoga kelib, farzand ko'rsam, to'y qilib elimning oldidan o'tsam deb niyat qiladi. Bugun ikkala yosh O'ktamjon bilan Gulnora kelinimizning ota-onalari bo'lgan. Panji akamiz Gulshat yangamiz, Fayzulla akamiz Gulchehraxon yangamiz shunday niyat qilganlar ekan, o'zlarining farzandlarini dunyoga keltirib, vaqti voyaga yetkazib, bugun esa turmush yo'liga uzatib, barcha yoru birodarlarni, qavm va qarindoshlarni shu yerga chaqirib, elga dasturxon yozib to'y bermoqdalar. Demak, mana shu to'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Biri yorug' oydir, biri quyoshim. Kecha kunduz boshim o'zra parvonam. G'amimga sherigu, baxtimdan shodon, hammadan ham yaqinim ota-yu onam. Ota-onalarga ming-ming rahmatlar aytib qolamizda, to'ylar muborak, to'y egalari deymiz. Azizlar, to'yimizni davom ettiramiz. Endi asta-sekin mana shu davramizga, an'anamizga ko'ra to'y egalari tomonidan prizlar kelib tushdi. Shaxsan Gulshat yangamiz tomonidan chiroyli mana shu ro'mol prizlar hamda qizlarimiz uchun materiallar, yana ham to'y egalaridan 500 lira pul prizi bilan yigitlarimiz uchun chiroyli ko'ylaklar prizga qo'yildi. Albatta, bu prizlarimizni eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga to'ydan piyona hadya qilamiz. Hozir esa aziz do'stlar, albatta bizning kunimiz, xalqimiz mana shunday kunga yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar bilan tashrif buyuradilar. Shunday mehmonlarimizdan kelinimiz Gulnoraxonning Bahrigul yangasini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Har bir joyda azizdir mehmon, mehmonni mezbondan judo etmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Marhamat, kelinimiz Gulnoraxonning Bahrigul yangasini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi olam, oppoq harir ro'molingdan tez gul chechak. Oq poyondoz turfa gulga to'ldi ostona, bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum. Qalbi daryo, mehdagi opa singillar, aka ukalar. Mana bugun ashqam O'ktam va Gulnoraning baxt to'ylari ekan, men bulardan g'oyat xursandman. Men bu ikki yoshga baxt va saodat, kelgusi ishlarda esa ulkan zafarlar tilayman. Bu ikki yoshga kichkina oilamizning nomidan sovg'amiz bor edi, uni qo'shishga ruxsat etsangiz. Sog' bo'ling, sog' salomat bo'ling. Sevgan yoringiz bilan doimo birga bo'ling. Sizga ham rahmatlar deb qo'yamiz. Bahrigul yangasi, sog' bo'ling. Marhamat qilib kelinimizning yangalari, akalari tomonidan atalgan sovg'a salomlarni topshiramiz. San'atkorlar mehmonlarimiz uchun bitta ajoyib soz bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz sovg'a salomlar, to'ylar muborak bo'lsin. ham tabrik so'ziga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelib ismlaringizni yozdirib ketasizlar. Hozir esa to'yimizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizni davraga taklif etsakda, to'ydan to'yona prizlar topshirsak. Priz olish uchun Kuyovtura O'ktamjonning oshna do'stlari Rushana, ikkita Rushana kelinimiz, Bahram ukamiz, Ramazon, Shahnoza, Madina, Davron, Farhad, Serdar, Guldasta, Suhrab ukalarimizni o'rtaga prizga taklif qilamiz. Marhamat, o'ynab kelib prizlaringizni olinglar. Yana ham davramizda chiroyli qilib o'ynagan mehmonlarimizdan Salima opamiz Shukurovna, Sharafatxon opamiz, Barno opamiz, Umid Sanjar ukalarimiz, Lola do'stimiz, Gulmira kelinimiz, ikkita ismi Gul mana shu yerda. Yangiboy amakilarini o'rtaga prizga taklif etamiz. Marhamat. Endi qudag'aylarimizdan Bahrigul yangasi, Gulnora, Nasiba, Nurullo ukamiz, Rashid ukamiz, Hasan akamizni o'rtaga taklif etamiz. Lola do'stimiz davramizda bor bo'lsa kelsin. Ha! Mana! Marhamat! Yashay! Shahnoza, Madina o'rtaga. Yangiboy amakisi Lola do'stimiz, o'rtaga chiqmaganlar. Marhamat qilib kelib prizlaringizni olib ketingizlar. Gulruh singlimizni taklif etamiz. Shahsulton yangamizni Toshpo'lat bobosini o'rtaga taklif qilamiz. Qani marhamat. Shahsulton yangamiz. Sharafat opamizni chaqirgandik. Umid, Sanjar. Prizga. Qani. Qani. Taksistlar. Sanjar, Umid, Sharafatxon opamiz. Yulduz, Irada. Qani marhamat. Sumaya kelinimiz. Rahmat yigitlar. Barcha priz olgan mehmonlarimiz, prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Doimo mana shunday to'ylarda, davralarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin deymizda, to'yimizni davom ettiramiz. Yigitlarimiz tayyor bo'lsalaringiz davom etamiz. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi sabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi gullar. Muhabbatga bo'lmagin parvo. O'yna, o'yna, ey sohib jamol. Qush bo'lib uch, nur bo'lib o'yna. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Senga tutay dil uchida bor deb aziz do'stlar, navbatni san'atkorlarimizga yo'llaymizda. Barchalaringizni keng davramizga, prizlar ila o'yinga taklif etib qolamiz. Marhamat. Marhamat yurak notxonlarimiz davraga. Ibi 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 nazlı gülüm ibi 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 nazlı gülüm ibi. Dostlar, Zamanında ozan tuş, devre tuş, devre tuş. Eshik ostagina Jonga bordim bir kecha Bir bosib ostagina Yo'qim Qo'nishib astagina Mayda mayda dam Onajonim sanma Mayda mayda dam dam Shirin zamonim sanma Mayda mayda dam dam Onajonim sanma Mayda mayda dam dam Shirin zamonim sanma. İçesim geldi anarlarından, bir içesim geldi kumarlarından. Yaşa yaşa. İsmi sana yırtılır, azib azib yürek kurtulur. İsmi şahasını sana yırtılır, azib azib yürek kurtulur. Asıl çıkma piyana durur, asıl çıkma piyana durur. İçesim geldi analarımdan, çıkasım geldi humarlarımdan. İçesim geldi analarımdan, çıkasım geldi humarlarımdan. O'zim bir yana, sening o'zing bir yana, mening o'zim bir yana. Ishqingda har bo'ldim, ishqingda yondim kuydim, izladim yana yana, izladim yana yana. Ala göz, qara göz, ala göz, boy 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 boy, qara göz, vah vah yigitlarimiz. Любовь моя, как реку, но без нее не могу. Моя стихия, где струны волны, волны, туда тебя я заберу. Эту песню пусть со мной, будь со мной, танцуй со мной, танец мой. Я говорю, танцуй со мной. Танцуй со мной. Танцуй со мной, танец мой, смахни рукой, танцуй со мной, танец мой, смахни рукой, танцуй со мной, танец мой, держи со мной. Рисует ветер образ твой. Я растворяюсь, я лечу, но без нее не могу. Моя стихия, где струны гитарной волны, туда тебя я заберу. Эту песню пой со мной, будь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной. Пришли, поехали, танцуй со мной. Танцуй со мной, танец мой, смахни рукой. Танцуй со мной, танец мой, смахни рукой. Танцуй со мной, это танец мой, это души, летит со мной. Ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Подруга, повесись, на твоей нежной белой касаясь руками, мы кружимся сейчас и здесь. Пока с нами не на касании, меня не стало дурак. Понимаешь, что меня не фильм, я кайфую по дела, вспоминаю сердце мотивы с тобой, с тобой, с тобой. Ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Подруга, повесись, но твоей нежной белой касаясь руками, мы кружимся сейчас и здесь. Пока с нами любви до касаний, меня не снова половина. Понимаешь, что меня не фильм, я кайфую по дела, вспоминаю сердце мотивы с тобой, с тобой, с тобой. Ты мой удивительный, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. 3, 4, все вместе. Еще веселее! Thank you. Что будет дальше, в голове рисует. Меня поймает ее поцелуи. Меня манили ее губы. Я ее встретил и замер. Меня манили ее руки. А скоро встречи возьми. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. Aziz, mana shu to'yda o'ynagan mehmonlarimiz, priz olgan mehmonlarimiz doimo yaxshi kunlarda, to'ylarda o'ynab kelingizlar. Davramizga Ilhomning Akbar oshnasini prizga taklif etamiz. Akbar ukamiz bormi davrada? Ilhomning oshnasi Akbar. Davramizda bo'lsangiz kelib prizingizni olib keting. San'atkorlar bitta soz bo'lsin. Nuriddin ukamiz Akbar bilan birgalikda davraga taklif etamiz. San'atkorlar soz bo'lsin. Hozir yigitlar biroz musayt emas. Qo'shiq hozir bo'ladi. Yigitlarimiz biroz dam olyapti, muzikantlar birozdan bo'ladi. Endi aziz do'stlar, kelin kuyovlarimizni mana shu davramiz o'rtasiga taklif etmoqchimiz. Arkadaşlar, pastayı hazırlayalım. Kelinimizning dugonalari hamda kuyovlarning oshnalari tabrik so'ziga sizlarni taklif etamiz. O'ktamning oshnalari. Kelingizlar. Do'stlik bo'lsa, keng bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda rohatda doim hamrohing bo'lsa, jahonning shodligi yig'ilsa butun, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Farhad, marhamat. Bahram, chaqirroq bo'linglar. Oshnalar, kelinimizning dugonalari, marhamat. Kelinimizning dugonalari, kelingizlar. Adam toping, olma jo'natgan. Marhamat, kuyovlarning oshnalari. Aşkın mutluluklar dileriz. Ömür boyu. Nasip bo'lsa, ertaga liberatorlarga o'tirib julayman. O'ktam oshna, baxtli bo'ling. Mening atimdan sizga bir syurpriz bor. Kechirib qo'yasiz. Marhamat, O'ktamjon, Gulnora kelinimiz. Oshna do'stlar tomonidan atalgan sovg'alarni topshiramiz. San'atkorlar soz bo'lsin. Marhamat, kelinimizning dugonalari. Qarsaklar bo'lsin. Kelin kuyovlar sog'lig'ini Endi aziz do'stlar, davrani kengroq qilaylik. Aziz do'stlar, davrani kengroq qilaylik. Abi onu da al, onu da al. Yoshlar baxtli. Yoshlar yoshlar uchun shovqin. Aydın yara aşkına eriyen binler yana yana bir yer. Жизнь моя, солнце в небе, как сверкает звезда. Ты пойми меня, Джана, я не могу без тебя, я не могу без тебя, жизнь моя, Джана. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго страдали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Скажу тебе, сердце тает, как всегда. Я тобой живу, знаешь, и чаруешь ты меня. И повторю я снова, я люблю тебя. Скажу тебе, сердце тает, как всегда. Я тобой живу, знаешь, и чаруешь ты меня. И повторю я снова, я люблю тебя. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго страдали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго. Do'stimizdan to'rtta qo'shiq izidan omon bo'lib bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bir to'rtta qo'shig'imiz bor. Shuni tashrif etaman. I'm Taşlara, derdim doldu başlara, başım dedi taşlara. Çare çare kalmadı, canım dedim almadı, ahır salmadı yere. Yandım kara taşlara, derdim doldu başlara, başlara. Çare çare kalmadı, canım dedim almadı, ahır anca salmadı yere. Oynakla girdin bana bana, azalma derdin cana cana. yashatsin. Davradagi mehmonlarimiz sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. O'ktamjon, Gulnaraxon, mana shu o'rtada bizga qarab turingizlar, kelin-kuyovlar. Aziz mehmonlar, hurmatli do'stlar. Bugun mana Bo'riyevlar hamda Eldarayevlar oilasida juda ham bir yaxshi to'y bo'lib o'tdi. Bugun mana shu to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, operator ukalarimizga, hammalaringizga kattadan-katta rahmatlar aytamizda. To'yimizni jamlab berish uchun O'ktamjonning bobolari marhamat Rustam akamiz, Toshpo'lat akamiz, sizlarni mikrofonga taklif etamiz. Almurat baba, siz ham keling. Rahmat. Barchalaringizga rahmatlar aytamiz. To'y egalari, kelin kuyovlar, o'zimizning oshnalar nomidan rahmat. To'ylaringizda qaytsin. Endi kelin kuyovlarimizga bir duo beraylik. Ko'p odamlarimiz ketib qoldi. Musofirning duosi qabul bo'lar ekan. Allohu amin. Qo'shilganlar qo'sha qarisin. Baxtu taxtli bo'lsin. Ko'p-ko'p farzandli, ketmas davlatli bo'lsin. Allohim amin. Shu xonadonda hamisha to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylarga ulashib bersin. Alloh amin. Bularni Allohim ko'zdan, suhdan, yomonning ko'zidan asrasin. Hamisha mana shu Turkmaniston vatanimizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'laversin. She'rda qatnashgan bar mo'min musulmonlarga Allohim kuch-quvvat bersin, yaxshi kunlar bersin, farzandlariga to'ylar qilsin. Allohu amin. Bemorlarimiz bor. Allohim ularga shifosidan ato etsin. Allohu amin. Farzandlar insonlarimiz bor, ularga farzand bersin. Yaxshi kunlar bersin, to'ylarimiz to'ylarga ulashib bersin, yaxshi kunlarda sizlar bilan tushsak. Allohu akbar. Barchalaringizga yana bir marta rahmatlar aytamiz. Rahmat barchalaringizga. Hammalarga teşekkür ederim. To'yimizni ham yaxshi kuzatdik. To'ylar to'lab yo'lashsin. Nevarlarimiz ham baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa, Alloh o'zi ko'p bo'lsin. To'y to'yg'ilashib, hamma to'y deb kerak. Nevara, baxtli bo'l. Nevara, baxtli bo'l, bo'sh yersin. Bo'sh yersin. Bugungi mana shu yerda mehmonimiz ham O'ktamjon siz uchun ikkita juft so'z qo'shib qo'ymoqchilar, marhamat. Дорогие Октем и Гульнара, sizin bugungi tutyan baxt to'yimizning eng bir so'nggi chagi kelib yetdi. Kelgindi eng bir hurmatlangan, eng bir turkmen musulmon to'ylarining bezagi bo'lgan o'lim aytib bilan davom ettiraylik. Yaşlarımıza toy serpaylarını giydirip bilersiniz. Bağımrat Araş, yögite sizin için. Ölen aydım bilen devam etmeye. Başlayın. Marhamat, kelin-kuyovlarimizni kuzatib. Uzr. Kelinimizning gullari bor ekan. Menga aytdilar, unutdim. Gulnaraxon mana shu qo'lidagi gulni otsa, biz